been a very long day, and I think I've had my fill of idiots in armoured suits telling me what to do, so if you don't mind, this is actually your last chance. Now get out of my way. You're now moving at 1/16th speed, but feeling all that pain in real time. Assalomu alaykum azizlar. Sizlar bilan yana English with Nodir kanalida ko'rishib turganimizdan xursandman. Bugun sizlar bilan Loki serialini tahlil qilamiz. Tayyor bo'lsangiz, boshladik. You're now moving at 1/16th speed, but feeling all that pain in real time. 116 speed so'zini hamma joyda ham ko'ravermaysiz. Bu so'zning ma'nosi juda ham sekin. Aniqroq aytsak, 16 marta sekinlashtirilgan degani. Lokining harakati 16 barobar sekin, lekin og'riqni real vaqtda sezmoqda. Keling, avval qolgan parchani ham subtitr bilan ko'ramiz va so'zlarni o'rganamiz. Laufeyson. Variant L1130, aka Loki Laufeyson, is charged with sequence violation 72089. How do you plead? Madam, a god doesn't plead. Look, this has been a very enjoyable pantomime, but I'd like to go home now. Are you guilty or not guilty, sir? Guilty of being the god of mischief? Yes. Guilty of finding all this incredibly tedious? Yes. Guilty of a crime against the sacred timeline? Absolutely not. You have the wrong person. Oh, really? And who should we have? I suspect the Avengers. You see, I only came into possession of the Tesseract because they travelled through time. No doubt in a last-ditch effort to stave off my ascent to God King. Bu joyda charged with iborasini qo'lladi. Chargening bir necha ma'nolari bor, lekin odatda rasmiy joylarda, misol uchun sudda to be charged with ni bilan ayblanmoq ma'nosida qo'llaymiz. Lokini ularning 7, 20, 89 nomli qonunini buzganlikda ayblashmoqda. Laufeyson. Variant L1130, aka Loki Laufeyson, is charged with sequence violation 72089. How do you plead? Shundan so'ng sudya Lokidan so'radi. How do you plead? Plead bu rasmiy ayblovga javob berish. Bu gapni soddaroq qilib, o'zingizni qanday oqlaysiz desak bo'ladi. Bunga aybdorman yoki aybsizman deb javob qaytariladi. No, step back. Yes, ma'am. How do you plead? Guilty, Your Honor. Is this a first offense? Yes, Your Honor. All right, $500 fine. $500? Last time? Last time? Thank you, Your Honor. Next case. Case number 1217 How do you plead? Madam, a god doesn't plead. Look, this has been a very enjoyable pantomime, but I'd like to go home now. Loki yana bir gapni aytdi. This has been a very enjoyable pantomime. Pantomime bu Britaniya ingliz tilisida uchraydi. Loki Britaniya shivasida gapirganini sezgan bo'lsangiz ham kerak. Pantomime bolalar uchun qo'yiladigan spektakl. Odatda unda ertaklar, qo'shiqlar bo'ladi. Loki bu gapi bilan butun jarayonni uyushtirilgan spektakl demoqda. Ya'ni uning qo'lga olinishi, sud qilinishi hammasi qiziqarli ijro bo'ldi va endi uyga qaytmoqchiligini aytib o'tdi. Shuningdek, bir narsani aytib o'tishimiz joiz. Pantomime Amerika va Britaniya ingliz tilisida ikki xil ma'no bildiradi. Britaniya ingliz tilisidagi ma'nosini yuqorida tushuntirdik. Amerika ingliz tilisida bu gap so'zsiz ijro etiladigan spektakl. How do you plead? Madam, a god doesn't plead. Look, this has been a very enjoyable pantomime, but I'd like to go home now. Are you guilty or not guilty, sir? Guilty of being the god of mischief? Yes. Guilty of finding all this incredibly tedious? Yes. Guilty of a crime against the sacred timeline?
Absolutely not. You have the wrong person. Loki o'zini God of Mischief deb atadi. Mischief bu buzg'unchilik, tartibsizlik ma'nosida keladi. Ko'pincha get into mischief birikmasida qo'llaymiz. Bu birikmani bolalar uchun qo'llasak bo'ladi. Ya'ni o'yin davomida biroz tartibsizlik, urushqoqlik yoki ataylab qilinmagan qo'pol harakatlar qilish. Loki kinoda ham shunga o'xshash harakatlarni qiladi. Ko'p aldaydi, ularni ustidan kuladi, qiyofasini o'zgartirish orqali o'zini boshqa odam qilib ko'rsatadi. Keyin qo'llagan so'ziga o'tsak, incredibly tedious. Guilty of finding all this incredibly tedious? Yes. Tedious bu boring so'zini rasmiy uslubda qo'llanilishi, ya'ni zerikarli. E'tibor bergan bo'lsangiz, u incredibly so'zini qo'lladi. Buni kuchaytirish ma'nosida ishlatamiz. Very boring bilan bir xil ma'no bildiradi. Faqat bunda uzoq vaqt davom etadigan zerikarli narsa. Misol uchun, o'qishingizdagi sizga qiziqarli bo'lmagan fan tedious bo'ladi. Guilty of finding all this incredibly tedious? Yes. Guilty of a crime against the sacred timeline? Absolutely not. You have the wrong person. Endi sacred timeline iborasini tahlil qilamiz. Sacred bu muqaddas degani. Timeline vaqt jadvali. Serialdan shu narsa ma'lumki, Loki sacred timeline'ni buzdi, ya'ni muqaddas vaqt jadvalini. Guilty of a crime against the sacred timeline? Absolutely not. You have the wrong person. Oh, really? And who should we have? I suspect the Avengers. You see, I only came into possession of the Tesseract because they traveled through time. Shuningdek, u came into possession of the Tesseract deb aytdi. Odatda came into possession of'ni biror narsa ustidan nazorat qilish, egalik qilish ma'nosida qo'llaymiz. Misol uchun, he came into possession of a large sum of money after his aunt passed away. I've come into possession of a map. I suspect the Avengers. You see, I only came into possession of the Tesseract because they traveled through time. No doubt in a last-ditch effort to stave off my ascent to God King. Possession'ni qanday talaffuz qilganiga e'tibor berdingizmi? Birinchi ikkitasi z kabi aytildi. Keyingi ikkitasini esa sh kabi talaffuz qildi. Ingliz tilida ba'zi bir so'z talaffuzlarini tushuntirish qiyin. Ularni shunchaki qayta-qayta eshitib, yodlab olish kerak. I suspect the Avengers. You see, I only came into possession of the Tesseract because they traveled through time. No doubt in a last-ditch effort to stave off my ascent to God King. Last ditch effort to do something. Bu juda ham zo'r ibora. Buni hamma narsani qilib ko'rgan, hamma usullarini sinab ko'rgan, lekin muvaffaqiyatsiz yakunlanganda oxirgi bor kuchi bilan harakat qilish ma'nosida qo'llaymiz. Bunda muvaffaqiyat qozonish ehtimoli juda kichik, lekin boshqa yo'li qolmagan bo'ladi. Misol uchun, a student makes a last ditch effort to finish a paper before the deadline. Futbolda o'yin oxirida, oxirgi soniyalarda yutqazayotgan jamoaning darvozaboni ham kelib gol urishga urinishini last ditch effort to score desak bo'ladi. I suspect the Avengers. You see, I only came into possession of the Tesseract because they traveled through time. No doubt in a last-ditch effort to stave off my ascent to God King. U keyin shunday dedi: Stave off my ascent to God King. Stave off bu biror narsaning sodir bo'lishini ataylab ortga surish degani. Ya'ni Loki odamlarni uning ma'bud bo'lishini ortga surishda ayblamoqda. Bu iborani biror yomon narsani oldini olish ma'nosida ham qo'llaymiz. You speak of time criminals? It's they you should be after. Perhaps you could provide me with a task force and resources, and I could return and eliminate them for you. What they did was supposed to happen. You escaping was not. According to whom? The timekeepers. Oh, the timekeepers. Right. Well, perhaps I should speak to these timekeepers. Gods to gods. I'm sorry, but they're quite busy Oh, they are? What are they doing? dictating the proper flow of time. Bu joyda Loki shunday dedi: It's they you should be after. You speak of time criminals? It's they you should be after. To be after someone birikmasini birovning ortidan bormoq, ergashmoq ma'nosida qo'llaymiz. Loki aytmoqchiki,
orqasidan borish kerak bo'lgan insonlar bu ular, Loki emas. So'ngra u shunday dedi: Perhaps you could provide me with something. It's they you should be after. Perhaps you could provide me with a task force and Perhaps ko'proq Britaniya ingliz tilisida uchraydi va uning tarjimasi bu balkim. Sinonim sifatida Amerikada esa maybe ishlatiladi. it's they you should be after. Perhaps you could provide me with a task force and Keyingi so'zga e'tibor beramiz. Provide. Balki ko'pchiligingiz buni allaqachon bilarsiz. Uning tarjimasi ta'minlamoq, bermoq degani. E'tibor berishimiz kerak bo'lgan joyi bu undan keyin kelgan predlog with. Demak, provide with ko'rinishida qo'llar ekanmiz. Misol uchun, this lesson is providing you with useful vocabulary. What they did was supposed to happen. You escaping was not. according to whom? Endi birga grammatikani o'rganamiz. Who va whomning farqi nimada? Keling buni iloji boricha soddaroq qilib tushuntirishga harakat qilaman. Who ni egalik olmoshining o'rniga qo'llaymiz. Masalan, he is reading a book. U kitob o'qiyapti. Savol shakli who is reading a book? Who ni ish harakat bajaruvchisi uchun qo'llaymiz. Whom ni esa obyektiv olmoshlar o'rnida qo'llaymiz. Obyektiv olmoshlar bu me, you, him, her, us, them. Keling misollar bilan ko'rib chiqamiz. Whom this song was written by. Bu qo'shiq kim tomonidan yozilgan? Bunga quyidagicha javob bersak bo'ladi. This song was written by him. Bu qo'shiq u tomonidan yozilgan. Yana bir ishlatilish uslubi bu predloglar bilan kelganda. Who are you talking to? Kim bilan gaplashyapsan? Bu yerda to predlogi gap oxirida kelyapti. Agar whomni qo'llamoqchi bo'lsak, gap oxiridagi predlogni gap boshiga olib kelamiz. To whom are you talking? With whom is she going to the party? Albatta, og'zaki nutqda who'ni ko'proq qo'llaymiz, lekin whomni ham qanday qo'llashni bilib olganimiz yaxshi. Kommentariyada who va whomga gaplar yozib qoldiring. According to whom? The timekeepers. Oh, the timekeepers. Right. Well, perhaps I should speak to these timekeepers. Gods to gods. So'ngra Loki aytdiki, he should speak to these timekeepers, gods to gods. Aslida ingliz tilida man to man birikmasi bor, ya'ni yuzma-yuz ma'nosida. Lekin bu yerda Loki kinoya tariqasida gapiryapti. O'zini ma'bud deb hisoblagani uchun vaqt qo'riqchilari bilan birga-bir gaplashib olishim kerak demoqda. Well, perhaps I should speak to these timekeepers. Gods to gods. I'm sorry, but they're quite busy Oh, they are? What are they doing? dictating the proper flow of time. Endi keyingi gapga qaraymiz. Dictating the proper flow of time. Dictate so'zining bir necha ma'nolari bor, lekin bu yerda buyurmoq, biror narsaning qanday bo'lishini aytmoq ma'nosida kelyapti. What are they doing? Dictating the proper flow of time. Keling endi ushbu parchani yana bir bor ko'ramiz. Faqat bu safar subtitrlarsiz ko'ramiz va listening qobiliyatimizni sinab ko'ramiz. Laufeyson. Variant L1130, aka Loki Laufeyson, is charged with sequence violation 72089. How do you plead? Madam, a god doesn't plead. Look, this has been a very enjoyable pantomime, but I'd like to go home now. Are you guilty or not guilty, sir? Guilty of being the god of mischief? Yes. Guilty of finding all this incredibly tedious? Yes. Guilty of a crime against the sacred timeline? Absolutely not. You have the wrong person. Oh, really? And who should we have? I suspect the Avengers. You see, I only came into possession of the Tesseract because they traveled through time. No doubt in a last-ditch effort to stave off my ascent to God King. That's quite an accusation. Oh, believe me, you can smell the cologne of two Tony Starks. You speak of time criminals? It's they you should be after. Perhaps you could provide me with a task force and resources, and I could return and eliminate them for you. What they did was supposed to happen. You escaping was not. According to whom? The timekeepers. Oh, the timekeepers. Right.
Well, perhaps I should speak to these timekeepers. Gods to gods. I'm sorry, but they're quite busy Oh, they are? What are they doing? dictating the proper flow of time. Ajoyib. O'ylaymanki, bizning qisqagina tahlil videoyimiz sizga manzur keldi. Agar sizga biz tayyorlayotgan videolar yoqsa, videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling va albatta do'stlaringiz bilan bo'lishing. Yana qanday kino yoki multfilmlardan parchalar ko'rishni xohlaysiz? Bu haqida kommentariyada yozib qoldiring. Bugungi o'rgangan so'zlaringiz bilan ham gaplar tuzishni unutmang. Sizlar tuzgan gaplarni kommentariyada kutib qolamiz. Keyingi darslargacha omon bo'ling.